Bugun bizada maydonda Man yozyapman gruppada. Iftorlik. Ayollar bilan birgalikda. Shu yerda ananas. Opayam shu yerdalar. Oqibat opayam shu yerdalar. Hamma shu yerda. Bizada bosh. Anaqadan kecha Makkadan hammasi bo'lmagan. Да. Hammaga nasib qilsin. Nasib qilsin. Xudo xohlasa. Chiroyli. Keyingi safar qo'lga qizlar, bizlarni gapimizni so'qoldi bo'ladi. Bizani bugungi kunimiz tugadi. Shahnoza xonamani qo'shilib oldilar. Hamma shu yerga ketib olmasin. Maza qilib o'tirdik. Shunaqa chiroyli atmosfera.